Bismillah, alhamdulillah. Allohim Parvardigori, avvalo o'qigan juma namozimizni qabul qilgin, kamchiliklarini, xatolarni kechirgin, qiyomatni yuzimizga qaytarib urmagin, gunohlarimizni kechirgin, ota-onalarimizni gunohlarini kechirgin, o'tganlarni rahmatingga olgin, hayotinglarni salomat qilgin, oramizda, oilamizda kasallar bo'lsa shifo bergin, qarzi borlarga yordam bergin, ishi yurmayotganlarni ishlariga barakotlar bergin, dehqonlarni dehqonchiliklarga barakotlar bergin, balo ofatdan o'zing asragin, farzand talablarga solih o'g'il, soliha qizlarni bergin ilohim. Senga tavba qilganmiz, yana tavba qilamiz, tavbalarimizni qabul qilgin. O'zingdan suv so'rab, yomg'ir so'rab o'qigan namoz va duolarimizni qabul qilgin, gunohlarimiz sababli duolarimizni qaytarmagin. Biz uchun, ekin-tikinimiz uchun, chorvalarimiz uchun, hayotimiz uchun manfaatli yomg'irlar bergin, zararli yomg'irdan o'zing asragin ilohim. Gunohlarimiz sababli bizni balolantirmagin ilohim. O'zing mehribonsan, o'zing mushfiqsan, o'zing rizq beruvchisan. Allohim duolarimizni ijobat qilgin. O'zing rahm qilgin ilohim. Bismillah, alhamdulillah. Allohim Parvardigori, avvalo o'qigan juma namozimizni qabul qilgin, kamchiliklarini, xatolarni kechirgin, qiyomatni yuzimizga qaytarib urmagin, gunohlarimizni kechirgin, ota-onalarimizni gunohlarini kechirgin, o'tganlarni rahmatingga olgin, hayotinglarni salomat qilgin, oramizda, oilamizda kasallar bo'lsa shifo bergin, qarzi borlarga yordam bergin, ishi yurmayotganlarni ishlariga barakotlar bergin, dehqonlarni dehqonchiliklarga barakotlar bergin, balo ofatdan o'zing asragin, farzand talablarga solih o'g'il, soliha qizlarni bergin ilohim. Senga tavba qilganmiz, yana tavba qilamiz, tavbalarimizni qabul qilgin. O'zingdan suv so'rab, yomg'ir so'rab o'qigan namoz va duolarimizni qabul qilgin, gunohlarimiz sababli duolarimizni qaytarmagin. Biz uchun, ekin-tikinimiz uchun, chorvalarimiz uchun, hayotimiz uchun manfaatli yomg'irlar bergin, zararli yomg'irdan o'zing asragin ilohim. Gunohlarimiz sababli bizni balolantirmagin ilohim. O'zing mehribonsan, o'zing mushfiqsan, o'zing rizq beruvchisan. Allohim duolarimizni ijobat qilgin. O'zing rahm qilgin ilohim.